Assalomu alaykum. Zulf mebel kanalining obunachilari. Mana bugun Andijon viloyati Dalvazning yangi cheklarga Obid aka Marg'ilonga olib kelgan mebelimizni ustanovkasini tugatdik. Boshqona mebelimizni balandligini 225 ga chiqardik. Uzunligini 360 joyga parallelligi bilan joyladik. Bu joyda ustanovkasi simisiklari, tepasida sushulkasi bor. Tagida usul paxta ham bor, bo'lishiga bo'lgan. Bu joyda qo'shib pardoni bor. Qo'shib pardoni originaldan rassuldan qo'ymaganmiz. Tepalari pulkali. Bir xil joyga bittalik qo'yganmiz, bir xil joyga ikkitalik qo'yganmiz. Hamma joyni misol ko'pgina chuqurligini 35 sm berganmiz. Stalish hissasi qalinligi 3.8 lik, rossiyskiy ultra dekor filmalariga qo'yganmiz. Orqa kuruluşlargacha, diod ledlarigacha ulab berdik. Kafel begasi bosib qo'ygan ekanmiz. Ruchkalarni kuymirishga qo'yganmiz. 100% kironka bo'lgan chekalar. Agar pullaringizni tortib ko'chirib olsangiz, shu mebelni pulni bermay qo'yaverasiz. Baraka qilganmiz. Aytgan narsani tutib berdik. Razvedkalarini chizib ketganman. O'rniga qo'yib bergan. Xudo xolisa mebelni teshmadik, boshqa qilmadik. Bitta dimoxotini no'risini o'rnini teshmadik tepada. Qolgan joylar hamma butun razvedkalargacha aytgan joyini tushirib bergan. Kanalizatsiya ham xuddi shunday. Orqasini mana dipsini ushda kesib ochib berdik. Kanalizatsiyasini o'rnini ham ochib berdik. Santexnika ulaydigan sharoit qo'ydik. Xo'p, boshqona mebelimizni korpuslarga keladigan bo'lsa, rossiyskiy kirnashqon laminatidan foydalanganmiz. Stalishnisti bu Rossiyaniki. Oldi fasadlari turetskiy kashtan iman akrilidan foydalanganmiz. Ruchkalari uyma ruchka. Plasmasa, rezbalarni bunaqa narsa bo'ladi. Ichkalarni ular tayyor qilib ishlatgan. Ishlashlari cho'tki, uchavorotli zikr ichkanligidan qo'yganmiz. Agar xohlasa, buni ozroq varianti ham bor deb aytgan videogasiga o'zi shundan tanladi, shundan qo'yib. Gaz plitani ulab qo'yganmiz. Butun ekan. 3 ta gaz, bitta to'y. Bitta gaz plitani propanga mosladik, ikkitasini oqva gazga mosladik. Uy egasini xohishiga qarab. Xo'p, yana nimasi qolyapti? Xudo xolasa chuqurliklari 35 sm tepa eshik bo'lgan, pastini chuqurligi 45 sm bo'lgan. Eng asosiysi narxida gaz plitasi, vitichkasi, mokasi, granti, sushilkasi, musor paxiri, qo'shib pardoni, dastlabki ustanovkasi bizdan bo'lgan. Narxini 10 million so'mga qilib berdik. Xudo xolasa 5-kuni o'lchaganmiz ham erimizga. Bugun mana